Москва шахрида ва Москва областида яшаётган ҳамёртларимиз учун ҳужжат муаммоларини ҳал қилишда ўз хизматларимизни таклиф этамиз. Бизда расмий регистратсия ва уни узайтириш, шунингдек, чегара хизматлари мавжуд. Регистратсияни базадан текширганда оригинал чиқишига 100% кафолат берамиз. Тайёр бўлган регистратсияни эса сиз яшаётган метро бекатигача бепул етказиб берамиз. Маълумот учун экраныңиздаги телефон рақамларга мурожаат қилинг. Assalomu alaykum muhtaram muxlis, siz bilan har doimgidek yana o'zining hali aytilmagan eng qiziqarli tarixiy ma'lumotlari ila siz sevgan ardog'ingizdagi kanal turpoqla. Mazkur sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga dunyoga mashhur taniqli olim Albert Einstein surati siri va shunga o'xshagan bir-birini takrorlamaydigan ma'lumotlarni taqdim etamiz. Marhamat, tomosha qiling. 1879-yilning 14-mart kuni hozirgi Germaniyaning Ulm shahrida tavallud topgan Albert Einstein, buni bilsangiz kerak. Fizika bo'yicha 1921-yilda dunyo olimlari bir umr orzu qiladigan Nobel mukofotiga sazovor bo'ladi. Shundan so'ng olimning ijodida tub burilish davri boshlanadi. Tushunarliroq qilib aytganda, Einstein mashhurlik shoh supasiga ko'tariladi. Buni bilmasangiz kerak. Tabiatan juda injiq bo'lgan Albert Einstein yilning qaysi fasli bo'lishidan qat'i nazar paypoq kiyishni yoqtirmagan ekan. Shuningdek, olim hazilni va latifalarni juda xush ko'rgan. Endi ma'lumotga qaytamiz. 1951-yilning 14-mart kuni Einstein 72 yoshga to'lganda uning tug'ilgan kunini yaqinlari va olimning o'zi Princeton oliygohida nishonlashadi. Tantana o'z nihoyasiga yetgandan so'ng Einstein do'stlari Mr. va Mrs. Adelot bilan birgalikda avtomobilga o'tiradi. Shunda Einsteinning sevimli fotografi Arthur Sass birdan u o'tirgan avtomobilga yugurib kelib, olimga "Albert, tabassum qiling" degan gapni aytadi. Einstein esa Arthurga qarab "Mana sizga tabassum" deb tilini ko'rsatadi. Shu dunyoga Einsteinni avvalgidan ham mashhur qilgan surat paydo bo'ladi. Albert Einsteinning mazkur mashhur surati New Yorkda Christie's auksionida 70 ming dollarga sotilganini aniq ma'lumot o'rnida eslatib, keyingi faktga yuzlanamiz. Bu ma'lumot yo'l patrul xizmat xodimlari haqida bo'ladi. Yaxshi bilasiz, jahonning rivojlangan mamlakatlaridan biri sanalgan Birlashgan Arab Amirliklarida yo'l qoidasini buzgan haydovchiga jarima to'g'risidagi ma'lumot o'sha haydovchining Instagramdagi sahifasiga to'g'ridan-to'g'ri yo'l patrul xizmat tomonidan yuboriladi. Rossiya Federatsiyasida esa bu holat biroz boshqacharoq holda yuz berar ekan. Endi fakt. Yaqinda Krasnoyarskda istiqomat qiladigan ayol Rossiya yo'l patrul xizmatini sudga berdi va buni qarangki, u sudda yutib chiqdi. Masalaga yaqinroq yondashadigan bo'lsak, Krasnoyarsk ayol haydovchi 2019-yilning sentyabr oyiga qadar beto'xtov yo'l qoidasini buzib harakatlanadi va tabiiyki, buning uchun qonun posbonlari ham unga javoban haydovchining uyiga beto'xtov jarima qog'ozlari jo'natib turishadi. Jarima to'langani haqidagi hujjatdan darak bo'lmagach, Rossiya yo'l patrul xizmati boshqarmasi haliga ayolni sudga beradi. Ayolning hali eslatganimiz 2019-yilning sentyabr oyiga qadar qilgan qoida buzarliklari soni, sonlarga e'tibor bering. 93 tani tashkil qilgan bo'lishiga qaramay, sudda nomi haydovchilar tilida doston bo'lgan yo'l patrul xizmati boshqarmasi o'sha qoida buzar ayol haydovchidan sariq chaqa ham pul undira olmaydi. Bunga esa aniq va asosiy sabab o'sha ayol boshqaruvida bo'lgan avtomobilning 10 yashar bola nomida bo'lgan edi. Mana aqli o'tkir ayolning patrul xizmatini lol qoldirishi. Rossiya qonunchiligiga ko'ra, patrul xizmatining 10 yashar bolaga nisbatan jarima qo'llashi mumkin emas. Buni oldindan bilgan o'sha ayol o'z avtomobilini o'g'lining nomiga o'tkazib qo'ygan ekan. Shunday aqli o'tkir haydovchilarning kundan-kunga emas, soatdan-soatga ko'payib ketishlariga okean baliqlaridagi juda ko'p umid bog'lab, so'nggi ma'lumotga yuzlanamiz. Yaqinda yaponiyalik Emi Haga ismli birinchi kurs talaba tarix fanidan topshiriladigan imtihonni tasavvur qiling, bir varaq oppoq qog'oz bilan a'lo bahoga topshirdi. Emi Haga buning uchun jahonda yagona bo'lgan Yaponiyaning Mie prefekturasi tarkibidagi Iga shahrida joylashgan ninjalar muzeyiga bir oy muntazam qatnashga majbur bo'lgan va u ninjalarning maxfiy yozuvi hisoblangan Aburi Dashini o'rganadi. Keyin esa xuddi shu Aburi Dashi yozuvida ninjalar tarixini bir varaq qog'ozga yozib,
professorga topshiradi. Oldiniga buni tushunmagan professor oppoq qog'oz ustidagi kichik qog'ozga yozilgan "Buni olovga tuting" degan yozuvni o'qiydi va Emi Hagani umuman kutilmagan, yo'q bo'lib ketgan maxfiy tarixiy yozuvni qayta tiklaganiga ishonch hosil qiladi. Aburidashi yozuvi odatda yaponlarning qadimiy vashi nomli guruchdan yasalgan qog'oziga sirli tarkibdagi siyoh bilan yozilgan. So'ng qog'ozdagi yozuvlar o'chib ketgan. Undagi xatni o'qish uchun esa qog'ozni olovga tutish kerak bo'lgan. Emi Haga ham xuddi shu ninjalar kabi yo'l tutgan va a'lo bahoga ega bo'lgan. Ishonamizki, rolik orqali siz uchun kerakli va yangi ma'lumotlar taqdim qila oldik. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz kutayotgan ma'lumotlar hali oldinda.